Ur buni. Och biqiniga sol buni yaramasda. Unday qilmanglar, unday qilmanglar. Birodarlar, unday qilmanglar. Bu ham odam bolasi. Itni bolasi boshqa odamlar itni bolasini bunday qilib. Aka, nima qilgan gunohi uchun uryapsiz? Aka, siz aralashmang. Buni bu yaramasni kimligini bilasizmi? Men urganlaringga rahmim kelib yugurib keldim. Bu qashqa tayoq, bu do'ng peshana o'rtoqlar gruppasiga kiradi. Hammani yozganini o'qiydi. Yangiliklar kim tashlasa o'shani ochib tomosha qiladi. Lekin o'zi iflos umuman yozmaydi ham, yangilik tashlamaydi ham. Menga qara. Bular nima deyapti? Bular gap to'g'rimi? Haqiqatan gruppaga kirasan, yozmaysan, to'g'rimi? To'g'ri. Rost. Komediya tashlasa kulasan, lekin o'zing tashlamaysan. Yo'q. Yangilik umuman solmaysan, ha? Yo'q. Ha? Aniqmi? Ha? Menga qara. To'g'ri. Mana uni Brusli priyom. Nimani kutyapsanlar? Sal o'lsin. O'l! Kallani bu urishingga qoniqmadim. Bundan keyin gruppaga kirib yangilik tashlamaydiganlarni avlodini to'xtatamiz. To'xtab tur.